Bu haqiqiy azoblash xizmati, chunki mana shu yigit keyingi 100 soat davomida maksimal darajada uxlamaslikka harakat qiladi. Unga juda ham qiyin bo'ladi va bu narsani sizlar jonli kuzatib turasizlar. Xondamir bu kunlarni oson boshdan kechirish uchun har qanaqa ishni amalga oshirdi, lekin baribir kutilmagan qiyinchiliklarni boshidan kechirdi. Sababi bu holat shunchaki uxlamaslik emas, balki uyqu bilan uyushtiriladigan haqiqiy jang. Pichoqbozlik. 3 kun davomida Xondamir shirin uyqu bilan xayrlashib, gallyutsinatsiya bilan chin do'st tutinadi. Men bo'lsa, to'g'risi, 100 soat vaqtimni, ya'ni 3-4 kunimni bunaqa azoblash xizmatiga bag'ishlamasdan, maza qilib dam olgan bo'lardim. Chunki aviasales.uz sayti orqali bemalol arzon chiptalarni qo'lga kiritish mumkin. O'zingiz qaysi birini tanlaysiz? Xondamir kabi uxlamasdan yurish yoki aviasales.uz dan arzon chipta olib, maza qilib sayohat qilish? Faqat va faqat stressda yurish yoki arzon chipta olib, dengizda sayohat qilish? Endi sizlarni sabringlarni sinashni to'xtatib, Xondamirni sabrini sinashni boshlaymiz. Ketdik. Hammaga salom, bu Abdullajon o'rtoqlar. Mana manmi Xondamirni nok paytidagi rasmi. Bu ko'zlarni, bu qarashlarni shunchaki eslab qolinglar, chunki u ko'rsatuvni oxirida umuman o'zgarib ketadi. Eksperimentimiz boshlanishidanoq qiyinlashib ketdi. Biz Xondamir keyingi 100 soatda o'zini yaxshi his qilishi uchun tiniqib uxlab olishi kerakligini bilardik. Lekin u Tungi soat 3:29. Но men hali ham uxlaganim yo'q. Uyqumda muammo bo'lmasdan, yaxshi uxlaganimda ushbu challenjni boshlagan bo'lardim. Shu bilan eksperimentimiz yana bir kunga kechikdi va ertasiga yangi kuch to'plab, Xondamirga mehmonxonadan joy topib berdik. Yaxshi uyqu uchun yaxshi mehmonxonaga keldim. Sababi kechqurun yaxshi uxlashim kerak. O'zim turadigan kvartirada esa naqd 11 ta bola yashagani uchun uxlash bu qiyin. Mehmonxonadaman. 4 soat oldin 12larda mehmonxonamdagi xonani eshigini kimdir taqillatdi. Uxlayotgan joyimda uyg'onib ketdim. И o'shandan beri uyqu kelgani yo'q umuman. Kechasi uyqumni ikkiga bo'lib o'tkazdim, lekin yaxshi uyqu bo'ldi. O'zimni ancha tetik his qilyapman. O'shaning uchun quyosh tagiga chiqib oldim, lekin yaxshigina uyqu kelyapti ertalabdan. Xondamir uyqusi bo'linib ketganiga qaramasdan, u eksperimentni boshlashga tayyor ekanligini bildirdi va biz u bilan birgalikda bitta antiqa joyga yo'l oldik. Qayoqqa keldik hozir? Miyani skanerlaymiz. Eksperimentni boshlab olgan bo'lsak ham, hali uni miyasini tekshirtirishga ulgurmagandik. Lekin Darmon servisdagi do'stlarimiz bu ishda bizaga yordam berishdi. Ko'zingizni oching. O'zingizni qanday his qilyapsiz? Yaxshi, uncha bilinmadi. Maza qilyapsiz. Biza hozir nima ish qildi o'zi? Xondamirni aynan mana shu eksperiment oldi holatini ko'rdik. Yurak holati, qon bosimini holati va miya holatini va endi davomida nima bo'ladi? Va eksperiment tugagandan keyin uni holati qanaqa bo'lib qoladi? Bizga shu narsa qiziq, o'shaning uchun ham tekshirtirdik. Endi u yog'ini ko'ramiz. Muhim, o'lib qolmayman. Balki bo'lib qolsa-chi. Endi sekin ovqatga, taka osh solmaymizmi? Og'ir ovqat yeb bo'lmaydi-da. Nega? Uyquni keltiradi, lanjlashtiradi. Osh yog'li, super super kaloriyali ovqatda. Uni yeydigan bo'lsam, lanjlashtirib, uxlatkazib qo'yishi mumkin. Ketdi oshingiz. Man sizlarga aytadigan bo'lsam, aslida Xondamir juda ham aqlli odam. U eksperiment paytida uyqusi kelmasligi uchun oldindan bir nimalarni rejalashtirib qo'ygan ekan. Miqos emas. Har 2-3 soatda pitani qilib turishim kerak. Hech qanaqa stress holatini sezmayapsizmi? Yo'q, tinchman, sokin. Sokinlik. Toshkent ko'chalari kabi sokinman. Toshkent ko'chalari. Shunaqa qilib hozircha men sizni tark etaman, bro. 1-2 soatdan keyin ko'rishamiz. Sizga omad. Men eksperimentimizning birinchi kunidayoq Xondamirga hamma narsani ishonib topshirdim va uni yolg'iz o'zini ofisimizda qoldirib ketdim. Va hammasi o'sha zahotiyoq boshlandi. Har soatda bir stakandan suv ichyapman. U avvaliga uyqusidan uzoqlashish uchun sayr qilgani ko'chaga chiqib ketdi. Keyin Chempionlar Ligasi o'yinlarini tomosha qildi, keyin cho'milib chiqdi, keyin bo'lsa hamma qilgan ishlarimizni shunchaki yo'q qildi. Yo, sizlar tushunasizlar, bu bola eksperimentga shuncha tayyorlanib, shunchaki divanga yotib uxlab qoldi va biz hammasini boshqatdan boshladik. Hozir o'rtoqlar, biz hali ham syomkadamiz. Xondamir bo'lsa uxlamasligi kerak. Unaqa komfort yotmangda. Вот diskomfortda bo'lsangiz, uyqungiz kelmaydi, брат. Birinchi tun hali sizni oldinda kutyapti. Ko'z nima deyapti? Ko'z, bro, ko'z. Uxlaylik deyapti. Nimaga uxlaylik deyapti? Qorong'i tushdi. Man-ku uyga borib yotib uxlarman, lekin Xondamirchi? Ofisga borib chiriyman. O'sha kuni tunda man magnit ko'rsatuvi uchun taxminan 4 soatlik syomka qildim. Xondamir bo'lsa man bilan birga o'tirgan edi. Yarim tunda shunchaki ofisga qaytsak, qarasak, bolalar kechasi bilan CS 2 o'ynab o'tirishgan ekan va bu Xondamirni uxlamasligiga yaxshigina yordam berdi. Akalar, usul kesil uxlatishmayapti borku, usul kesil. Gazli ichimlik и питание qilib olaman. Uyquni sal ochadi bular. O'tgan safargi eksperimentda 7 ga borganda uxlab qolgan edim. Hozir soat 6 bo'ldi, lekin uyqu kelyapti. Yaxshigina kelyapti. Hozir boshimni shunday qo'ysam bo'ldi, ko'zim yumiladi и uxlagani ketaman men. Nimadir yechim topish kerak va bu yechim menda bor. Miyamda band qilib turishim uchun mana bunaqa 1 dan 10 gacha bo'lgan turli xil vazifalar, turli xil ishlarni ro'yxatini tuzib chiqdim. YouTube ko'rishdan boshlayman. Zeriktirmaydigan kontent topishim kerak edi va men buni topdim. Azizlar, reaktorda ko'ramiz. Biz hozir shaharda Seulmun degan nuqtasidamiz. Atrofdagi hammani kayfiyati yaxshi. Lekin bilan брат, nima bo'lyapti? Yo'q, siz ham 35-40 soat uxlamaychi, ko'ramiz hozir. Atigi 40 soatmi? Atigami? Easy. Mana shunaqa qilsa bo'ladi. Har qanaqa ishni mana shunaqa qilib yengillashtirsa bo'ladi. Atigami deb shundoq qo'shimcha qilasiz. Atiga shunda necha soat uxlamaysiz вообще? Attiga yana 60 soat. Mana shu shundoq bundoq yotqizib qo'ysa ham uxlayveradigan состояние ga borgan sari yaqinlashib ketyapsiz, bormi? Shuni ushlab tursa bo'ldi, kimdir borib uxlayman. To'g'risi, mana shuni ushlab turing, bo'ldi. Xondamir borgan sari uyqusirab borayotgan edi. Uni uyg'otish uchun qo'lidan kelgan hamma ishni qildi. Kontrastli dush qaytadan uyg'otib yubordi o'zimni, tanamni, uyquni ham bir Uchqo'rg'onga jo'natib yubordi shekilli. Va amallab ikkinchi kunga o'tdi. Ko'rib turganingizdek, Xondamir eksperimentni ikkinchi kunini judayam og'ir boshladi, lekin kunni qolgan qismi u uchun negadir yengil o'tdi. 6 dan 7 gacha yaxshigina uyqu keladi, biram o'ta kuchli uyqu keladi. Uxlab qolay, uxlab qolay durdim. O'shaning uchun shunday kirdimda, bitta kontrast dush qilib, hozir ko'chaga chiqdim, piyoda yurib, qon aylanishini yaxshilab olamanda, yana ketaveramiz. Hali 24 soat bo'lgani yo'qda. Menimcha 1-2 soat o'tib ketsa kerak bu narsa. Hozir chiqib nonushta qilsam kerak. Nonushta qilgandan keyin biron narsa o'ylab topamiz, xullas. Biron narsa bilan band bo'lish kerak. Tabiiyki, kitob o'qiy olmayman, uyquni yaxshigina kelgizdiradi. Ish ham qila olmayman, chunki bir kun uxlamadim deyarli. Shuning uchun nima qilaman? Kubik Rubik terishni o'rganaman. U ilm fanga qiziqqanligi uchun kofe ichishdan keyin nima qilish kerakligini menga aytib berdi. Man bo'lsa Kofeni ichgandan keyin 10 minut, 20 minut mizg'ib olish kerak odam. Sababi o'sha miyadagi charchoq molekulasi adenozin uxlagan payt bo'shaydida, uni o'rnini kofein tarkibidagi kofein egallab oladi, и insonni charchatmasdan yuraveradi. Shunga o'ylanib qoldim hozir. Uxlamaysiz по-любому. Qanaqa ta'sir qilsa qilaversin, a? Uyqum shunaqa elektroda, lekin mana bu o'yin umuman odamni uxlatmayapti. Bu o'yinda harorati uyqularimni qochirib yubordi, to'g'risi. Alanga o'yin bo'lyapti. Barselona, Villarreal. Villarreal ikkita gol urdi. Ikkalasi ham ofsaydda. Barselona bitta penalti ishladi, lekin foydalana olmadi. Hisob esa 3-1. Markazda to'p to'xtamayapti. Markazda to'xtagan yo'q to'p. Bunaqa tundan keyin borku, Barselonani eski o'yinlarini ertalabgacha ko'rib chiqaman uxlamaslik uchun. Ertalabda esa soat 5 da nahorga oshga ketamiz. To'g'risi, videolarni ko'rib uyqum kelib qoldi. Barselonaniki bo'lishiga qaramasdan. Shuning uchun Smart TVga musiqani baland qilib qo'yib, o'yinni bosyotibman bitta. Miyani doim band qilib turish uchun, shunda uyqu kelishi ancha qiyinlashadi. 5 minutes later. To'g'risini aytganda, hozir boshim o'zimga ortiqchalik qilyapti. Buni kulib aytyapman-u. Kulib yengishga harakat qilyapman-da shuni. Aslida holatim. Musiqa qo'yib qo'yamiz. Xondamirga dunyodagi eng baland musiqa, hatto O'zbekiston madhiyasini qo'yib bersangiz ham, uni miyasi o'ziga kelmas edi. Uni miyasi shunchalik achishib ketganidan avvaliga oldida o'tirgan divanga qarab sevgi izhor qilishni boshladi. Mana shu divan bor-ku. Judayam chiroyli ko'rinib ketyapti-da ko'zimga. Shuni bolishlarini to'g'rilab, shunda oyoqni bu tomonga uzatib, ko'zni yumib, chuqur uyquga ketsang davron. Keyin miyasi bilan urushib qoldi. Birorta joyda o'tirsam, ko'zim ketib qolyapti-da. Ofisga kimdir kelmagunicha o'tirmayman. Aylanib yuraveraman mana shu yerda. Keyin bo'lsa uyqusini qochirish uchun borgan sari tomon bo'layotgan miyasiga kelgan hamma ishni qildi. Oppa. Qalampir yeganda og'iz qanaqa achishadi? Xuddi o'shanaqa achishyapti. Ko'zim nima achishyapti? Mana shu atroflar. Qovoq qism. Ko'zimda bunday yumsam, to'g'ridan to'g'ri tush ko'rishga o'tib ketib qolyapman. Yaxshiyam musiqa yoqib qo'yganman. Ko'zim yumilayotganda qo'shiq baland eshitilib, uyg'otib yuboryapti. Uxlab qolardim. To'g'ri. Shunday yumsam. Eng qizig'i, bu shunchaki uchinchi kunni boshlanishi edi. Uni holati esa borgan sari yomonlashib boryapti. Xondamir hattoki boshini osmondan qilib qo'ysangiz ham uxlab qolishga tayyor. Asosiysi, ko'zlar uxlasa bo'ldi. Eplab bo'lmaydigan darajada uyqum kelyapti. Shuning uchun hozir kiramanda bitta kontrastli dush. Xondamir shunchaki eksperimentni uchinchi kunini boshidayoq shunaqa ahvolga tushyapti. Lekin eng qiziqarlisi, tarixda Xondamirdan ham ko'proq uxlamagan odamlar bo'lgan va buni jonli eksperiment sifatida ilmiy tajriba qilib o'tkazishgan. 264 soat, ya'ni 11 kun davomida amerikalik yigitcha Rendi Gardner uxlamasdan o'zini o'zi tajriba quyonchasiga aylantirgan. Xondamir bo'lsa hozirgi eksperimentimiz paytida ana shu odam boshdan kechirgan narsalarni 30%ini boshidan o'tkazyapti xolos, lekin qay darajada qiynalayotganini o'zingiz ko'rib turibsiz. Mana bu Xondamirning o'zini shaxsiy kartasi. Men bunga hech qanaqasiga aralashmayman, donat qilishingiz mumkin. U uni kartasiga to'g'ridan to'g'ri borib tushadi. Bemalol qo'llab-quvvatlashinglar mumkin. Xondamir qanchalik qiynalayotgan bo'lsa ham, lekin uni o'zini holatiga nisbatan aytayotgan ta'riflari, to'g'risi, kreativ eshitildi. Shunchaki turgan joyimda uxlab qoldim hozir. Agar o'tirgan holatda bo'lganimda aniq ketaman ekan uyquga. To'g'risi, kameraga zo'rg'a ochib zo'rg'a gapiryapman. Jismim matta turibdi-da, miyam ikkita uchta davrda, ya'ni ikkita uchta zamonda yurganga o'xshayapti. Ko'zimni yumsam, boshqacha kartina paydo bo'lyapti-da, ochsam yana yo'qolyapti. Nima bu, tush olamiga kirib ketyapmanmi ko'zimni yumishim bilan? Hammasi o'z yo'liga kuya, lekin borgan sari Xondamir bilan qo'rqinchli voqealar yuz berishni boshladi. Xullas, hozir o'zim ham qo'rqib ketdim, to'g'risi. Yomon uyqusirayotgandim. Mana shu yerda turibmanda, ko'zni yumib, ana shu eshikni oldigacha boribman. Ayta qo'shiq qo'yib qo'yganman. Ana shu quloqqa kiryapti-da. Telefonim chaqirib qoldi, uyg'onib ketdim. Premyer o'tirganim yo yotganim yo'q edi. Turib, yurib, tashqaridagi ovozlarni eshitib, tushunolmay qo'rqib ketdim hozir. Xondamir uxlab qolmasligi uchun men hozir ertalab uni bugungi oshga olib ketyapman. Xirtbegini joyiga borib, ozgina xizmatda bo'lib, osh ham yeb ketadi zado. Yo, nima gap? Assalomu alaykum. Как самочувствие? Bir tomonga olib ketib qolyapti. Uyqu tomonga endi? Butun qarindoshlarimni ko'zi o'ngiga g'irt begona odam bilan kirib kelish menga ham g'alati bo'ldi. Ishonasizlarmi, Xondamirni qancha osh tashishga undasam ham, u uyqum kelyapti, men chirib qolyapman deb hamma narsaga rad javobini berdi. Lekin osh yeyish payti kelganda undan dadil odam yo'q ekan. Endi sekin ovqatga osh solmayman. Ovqat. Keyin bo'lsa Xondamir bilan bir amallab ofisga qaytib oldik. U kechagi kunda so'rayotgan quyosh uni yuziga charaqlab tushayotgan edi. Uyg'oning, брат, uyg'oning. Wake up. Uyg'on, брат, uyg'on. Hozir metro ham bor. Metro без проблем. Odamni qaraylik ko'pligini. Metrodagi holat bo'lsa mani rosa qo'rqitdi. Chunki metroni chayqatib harakatlanish oqibatida Xondamir osonlikcha uxlab qolish ehtimoli judayam baland edi. Lekin mas'uliyatni his qilgan qahramonimiz va mani yordamimda uni uxlashdan saqlab qoldik. Ahvolim yomonlashgandan yomonlashib boryapti. Ko'zimni ham to'liq ocholmayapman hattoki. Quyosh chiqib bo'lgan, quyosh tushyapti. Orqamdagi 300-400 metr yo'lda qanday bosib o'tganimni ham bilmayman. Yo'lda eslolmayapman orqadagi yo'lda qanday bosib o'tganimni. Xullas, kofe olib keldim. Uyquni qochirganim. Kofe bor-u, kayfiyatni mingga ko'tarib yubordi-yu. U stakanni tagidagi mana shuncha kofe edi. Прям o'shani 17 mingga oldim. Keyin bo'lsa biz u bilan birgalikda uni uyqusini o'chirish uchun Ulug' Vatan urushiga bordik. Uyquni bu darajada sog'inaman deb o'ylamagandim. Do'kondan olma olib chiqdimda. Uyquni qochirganim. Eksperiment 4-kunida bo'lsa Xondamirni qo'llab-quvvatlash uchun uni oldiga bordim. Bilaman, bu ishni oldinroq qilsam ham bo'lardi, lekin ishlarim ham bor edi. Xondamirni ko'rgani kelyapmiz. Ish qilib uxlab qolmagan bo'lsin. Uxlab qolgan bo'lsa, eksperiment tamomday. He, Xudoga shukur. U bola sog', u bola omon. Uxlab qolmadingizmi? Ha, ko'zingiz yaxshi, ko'z tegmas. Biz Xondamir bilan birga hozir ko'chaga chiqdik, havo almashtirgani. Nimalar bo'lyapti? O'zingizni qalay his qilyapsiz? Noqulay. Конечно. Но, mana shu uyushib turuvdi. Qo'yib yubordi u. Ammo yumshoqroq joyga bitta o'tirsam bo'ldi, shuni quchoqlab olyapti. O'rtoqlar, eksperiment davom etyapti. Oson bo'lmayapti. Like bosib qo'yinglar. Lekin yakuni juda ham qiziqarli bo'ladi, chunki biz sizlarga ko'p uxlamaslikning oqibatlarini ochiqchasiga ko'rsata olamiz endi. To'g'rimi? Ayniqsa bu odam gapiradigan gap ko'p. Hozir man Xondamirni xotirasi qay darajada sustlashdi, shu narsani aniqlashim tez etish yetdim, tez etish. Shahzod shaqildoqni shaqillatib shaqillat deydi. Ikkinchi urinishda yetdi. Keyin turib turib nima deydi? Nimaga shaqillatadi deydi. Nimaga shaqillatadi nima? Ha, so'rab. Nimaga shaqillatadi? Manimcha, bu insoniyat tarixida hani tez aytishdan ma'no qidirgan birinchi odam bo'lsa kerak bor. Man bolani miyasi joyida emas bor hozir. O'zidan o'zi kulib yuboryapti. Birov, nimaga kulyapsiz? Nimaga kulyapsiz? Man bu savolni unga berib, javobini ham o'zim berishim mumkin. Uyqusizlik turli nevrologik va psixologik kasalliklarni paydo qiladi. Uzoq vaqt uxlamaslik oqibatida miya sizni faol ushlab turish uchun har doimgidanda ko'proq ishlaydi va kerak bo'lmagan joylarda ham emotsiyalar chiqib kelishiga olib keladi. Xondamirni o'zidan o'zi kulib yuborishi shunga yaqqol misol hisoblanadi. Hozir потенциальный anaqa shizofrenik o'tiribdi deya oldimda bor o'sha. Shunaqa deb tuyulyapti menga. O'rtoqlar, eksperiment 3-kuniga qarab ketyapmiz. Biz bugun butun kun davomida Xondamir yolg'iz qoldirmadik va butun jamoa bo'lib bugun uxlamasdan hozir Xondamir bilan birgalikdamiz. Xondamir keyingi tunda juda ham qiynaldi. Sababi miya hali bunaqa holatga duch kelmagan bo'lgan. Uni har qanaqa pozada uxlab qolish foizlari bo'lsa borgan sari oshib borayotgan edi. Bro, bro, uxlab qolasiz. Bitta turuvdim. Ha? Bitta turuvdim. Ha, yana sezmadingizmi? Voy. Bro, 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 bro. Voh. Turing. O'yin o'ynab turaylik. Vatanni qutqarmoqda. За кого? За Сталина, правильно? Challenge tugashiga ham 30 soatdan kamroq vaqt qoldi. Hozir bunaqa holat bo'ldi bugun. Miyamda zo'r gap tuzyapman-da. Kimgadir aytib beraman desam, tilimda gap chaynalib qolib ketyapti. To'g'risi, mana shu videoni yozish uchun ham bir 10-15 marta mashq qilib oldim. Aytmoqchi bo'lgan gaplarimni. Tonggi sayrga chiqdim, kofe olgani. Kofe qolmabdi ekan. Uyqum dahshat ilayapti, lekin borku. Kechagiga o'xshash holat yana bo'ldi. Ofisdan tashqariga chiqib ketgandim. Chiqishim bilan ko'zda yumilibdi-da, uxlab ketaveribman. Do кофейня ga boribman. Qaytishda ofisga kirishni o'rniga yonidagi salonga kirib ketib qolibman-da. Uyqu elamayapti bu safar. Uyg'oning, bro, uyg'oning, uyg'oning. Rostdan uxlab qolyapsiz. Boshlandi. Ey, Ha? Boshim aylanyapti. Bro, ketdik. Kofega turamiz, kofega, kofega. Давайте, давайте, давайте. Lekin вообще qiyin bo'ldi, to'g'ri. Diqqatlarini sanash shu turli xil o'yinlar o'tkazishim kerak edi, lekin uni bu holatini ko'rib. Nimaga o'tiryapsiz? O'tirib oladi o'tgan. Sinab ko'rish xuddi uni ustidan kulishga o'xshab qolyapti. Shuning uchun ham nima qilishni o'ylab qolyapman hozir. Chindan ham borgan sari Xondamir odam safidan chiqib, zombiga o'xshab ketayotgan edi. Uni ko'z oldidagi har qanaqa qattiq joy, ko'chadagi skameyka ham kravat bo'lib ko'rinayotganiga ich-ichimdan rostdan ham ishonaman. Man Xondamirni bunaqa holatida ko'chaga olib chiqib yurishim aslida xato edi, lekin bu bolani bir o'zini ofisga tashlab ketsam, uxlab qolishi aniq edi. Ha. Ey. Nima bo'lyapti? Ana endi burilganida eslayman, bag'ini eslamayman. Voy. Bitta burildik-ku Lacetti. Lacettidan yurganimizda eslayman, bu tomonni eslamayman. Bilan uxladingiz? Ha. Kofe yo'q. Tezroq yuring, deyin, всё. Lekin, o'rtoqlar, eksperimentimizni 4-kuni uncha uzoqqa cho'zilmadi. Chunki Xondamir mani oldimga kelib, juda ham jiddiy gapi borligini aytdi. Va uni gapi jiddiy bo'lgani uchun men bu holatda запись qilib olishga ulgurmadim. Gap shundaki, Xondamir mani oldimga kelib, "Bro, mani ko'zimni nuri pasayishi boshladi", deb aytdi. Va men bundan keyin bu eksperimentni davom ettirmaslikka qaror qildim, chunki mani bu ko'rsatuvim butun boshli bitta insonni sog'lig'iga arzimaydi. Eksperiment davomida qanchadan qancha azoblarga chidagan Xondamirga va yana ozgina chidang deb aytgim keldi. Lekin yuqorida aytganimdek, mani har qanaqa ko'rsatuvim bironta insonni sog'lig'idan ustun bo'lmaydi. Shu sababli ham ko'rsatuvni shu pallada to'xtatishga qaror qildik. Xondamir bu gapini aytishi bilan bo'lsa, men u bilan darhol darmon servisga bordim va uni miya faoliyati qay darajada o'zgarganini o'sha joyda ishlaydigan doktordan eshitdik. Eski holati, yangi holat. Miya 72 soat davomida dam olmay doimiy funksiya bajaraverganidan o'zini kechqurungi soat 8-9dan keyin, 10dan keyin paydo bo'lishi kerak bo'lgan melatonin gormon uyquni, ertalab turganda kortizol, ya'ni aktivlikka javob beradigan gormonlaringiz disbalansini hisobiga уже sizda bu alfa ritm chap tomoningizda мыслительный funksiyangiz qoldi, но qabul qilish funksiyangiz pasayib ketdi. Miya qo'zg'almagan, baribir ham hech bo'lmasa 10dan 2gacha bo'lgan uyquni olishinglar shart. Mana u uyg'ondi. Yangi tug'ilgan chaqaloqdek bo'ldingizmi? Eshityapsizmi? Miyada o'zgarish yaxshi katta, bro. Yuring, birga eshitamiz. Transition ko'ramiz. Xullas, hozir Xondamirga tez eshittiramiz, ko'ramiz, uni miyasi yangi informatsiyani qanaqa qabul qiladi. Bitta aytaman, takrorlang. Asalari asalini ayiqdan ayamadi. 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 Настрой qilib qo'ydingiz siz. Eksperiment tugagandan keyin barda uxladim обед da. Keyin ertalab 7da uyg'ondim. Bu degani 19 soat uxlabman. 19 soat ichida o'zimni to'liq tiklab oldimmi? Menimcha, yo'q. Chunki uyqusizlikni birinchi asorati bu ikkala chakkam xiyol og'riyapti. Bilinar bilinmas og'riq bor и orqa boshimni orqa tarafida. Birinchi asorat bu. Ikkinchi asorati boshim aylanyapti. Mana, turganimga 2 soat bo'ldi, har xilda boshim aylanib aylanib qolyapti. Shunaqa, menimcha, hozir yana uxlasam kerak, uyqu elityapti haliyam. Xondamir uxladi. Eksperimentimiz shu joyga kelganda tugadi. Lekin bilasizlarmi, o'rtoqlar, bir chetda turib bu holatni kuzatib va sharhlab berish menga juda yam oson. Ammo bu holatni to'liq kuzatgan inson sifatida bitta narsani ayta olamanki, uyqusizlik inson tanasini, organizmini yangi qirralarini ochib beradi va shu bilan birgalikda kamchiliklarni ham ko'rsatib berar ekan. Biz uyquni o'zimiz uchun o'ylab topolmaganimizni inobatga oladigan bo'lsak, uni o'rni hayotimizda judayam katta. Uyqu insonga ham ilmiy va ruhiy tomondan yaxshigina yordam beradigan narsa hisoblanadi. Uyqu shunchaki dam olish emas, balki normal hayotni ta'minlashda yordam beradigan vositachilardan bittasi. Do'stim, bilaman, siz ham yarim tunda ushbu videoni ko'rib o'tiribsiz va uyqusizlik qanaqa oqibatlarga olib kelishini yaqqol bilib oldingiz. Shuning uchun ham keling, ko'zlaringizni yuming va uxlang. Aytgancha, agarda oranglarda Xondamirni qo'llab quvvatlash niyatida bo'lganlar shu kartalarga bemalol donat qilishingiz mumkin. Man bunga hech qanaqasiga aralashmayman. Agarda sizlar mani qo'llab quvvatlamoqchi bo'lsanglar, shunchaki mani Telegram va Instagram sahifalarimga obuna bo'lib qo'ysanglar bo'ldi. Biz kichik loyihamiz orqali sizlarga ulkan ma'lumotlarni berishga harakat qildik. Kelgusi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha, ilm fan shaydolari.